Murodjon yozgi qarorgohdamiz. Jarayonlarni ko'rsatib beraman desam, sizlar bu yerda kechgacha qolasizlar. Juda ko'p hunarlarim bor menlar. 70 yoshlar hali inshaalloh bu hech qanaqa katta qari yosh deb hisoblamayman. 4 ta 5 tamiz bir olib Shohmardonni tog'iga odamlar chiqa olmaydigan joyga kakki yo'ldik biz o'g'illar deymiz. Meni dadam rahmatli chapan odam bo'lgan, juda ham. Bo'ldasi 80-90 kilo bo'lgan. 150-200 kilolarda yiqitib urib, joniga tegib, jahlini chiqarish hobbilari bo'lgan. Men masalan shunaqa bo'lganki, mana shu 30-35 mana shunaqa gradislarda ham bemalol o'sha ruslar bilan birga yurib cho'milib, solnichniy Siberiya deyishardi men. Keyin qattiq nonni o'zim uyda yoptirib kelib, kesib qotiraman. D vitamini qattiq nonda bo'ladi, boshqa narsada bo'lmaydi. Bu insonda organizmga eng kerakli narsa. Mana shunaqa tabobatga ham e'tibor berish kerak sog'lom yashash uchun. Yerimmasdan mana dalaga chiqsa hamma yoqda bor. Yolpiz, ot quloq, boshqa insonning organizmi eng kerakli narsalar. Mana hozirgi kunda mana namatak, shiponiy deyiladi. Mana shu narsaga bir e'tibor bering. Mana hozir qushlar yeb yotibdi mazaqli. Och qoldi-da qor. Odamda 2 kilo, 3 kilo ortiq bes yuradigan bo'lsa-chi, u odamchi menga qarang-da, u harakatsiz odam deyiladi. Qur'on duosini o'qib turib dam solib qo'yishim mumkin emas. Barokatli toshli bo'lsin. Oxir. Ke. Inson mehnat qilgandan keyin buni faqat hattoki odamlarni qiziqtirish uchun maqtansa ham bu xayrlik ish uchun maqtanganim gunohi yo'q buni. Ko'chatidan kuzgi hosil qilib turib, bir yilda bahordan boshlab dekabr oyigacha 1 gektardan 6 milliard daromad qilish mumkin. Dali, dali. Ulay, do'stlar. Choraka, choraka. Choraka. Bunda sırlar, tarmoqlar bor-da. Sog'ing masmi, qo'ti? Anginam davosi. Anginam davosi bu. Oshqozon. Uchinchisi haqiqiy yurak dorisi. Yurak otganlarsi deb bo'ladi.